Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hozir dublarimizni уже tugatyapmiz. Montajlari bo'ldi mana inshaalloh. Allohning izni bilan. İshlarimizni mana sabrat qilib tayyor qilib qo'ydik. Chiroyli holatda. Biz mana bitta kvartira bugun bitta. 3 xonali kvartiramizni o'zi mana bitirdik inshaalloh.